To'xtang, to'xtang, o'tkazib yuborishga aslo shoshilmang. Bizda eng zo'r so'nggi yangiliklar, ya'ni Chustimizda mashina bezatish xizmati yo'lga qo'yildi. Ya'ni xohlagan to'y va marosimlar uchun, tug'ruqxonadan olib chiqish uchun, sovg'a qilingan avtomobillar uchun bezatish xizmatimiz bor. Sizlarni yaxshi kunlaringizda kutib qolamiz. Bizni manzilimiz esa Chust Bog'i Shamol shifoxonasi tug'ruqxona ro'parasida Ideal Shop do'koni. Yo'qotib qo'ymaslik uchun obuna bo'lishni unutmang. Niyat qilganlardan yurakchalarni kutib qolamiz. Yaxshi kunlaringizda kutib qolamiz. Sog' bo'linglar.